Fransiya hukumati mamlakatning g'arbiy hududlarida kuzatilayotgan navbatdagi jazirama to'lqini sabab ilk bor o'rsak ekstremal issiqlik favqulodda rejasini ishga tushirdi. Qayd etilishicha, favqulodda reja qizil darajadagi issiqlik xavfi e'lon qilingan 9 ta departamentda joriy etilgan. Mamlakatning yana 72 ta departamentida to'q sariq darajadagi ogohlantirish amal qilmoqda. Mazkur reja odatda toshqin kabi yirik tabiiy ofatlar vaqtida qo'llaniladigan favqulodda yordam mexanizmi hisoblanadi. Biroq bu safar u havo haroratining keskin ko'tarilishi tufayli ishga tushirilgan. Vyetnam janubidagi Fukok oroli yaqinida hindistonlik sayyohlar ketayotgan kater ag'darilib ketishi oqibatida 15 kishi halok bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, kater bortida 32 nafar Hindiston fuqarosi va 4 nafar ekipaj a'zosi bo'lgan. Hodisa oqibatida 21 kishi qutqarilgan, jarohatlanganlar shifoxonaga yotqizilgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, kater mashhur Hommerut Ngoye orolidan Antxoy xalqaro portiga qaytayotgan vaqtda qirg'oqdan taxminan 400 metr uzoqlikda ag'darilib ketgan. Hodisa sababi hozircha aniqlanmagan. AQSh prezidenti Donald Trump bu hafta bir necha bor o'zini TikTokda birinchi raqamli deb atadi, biroq bu eng ko'p kuzatuvchiga ega foydalanuvchi emas, balki ijtimoiy tarmoqdagi eng mashhur jahon yetakchisi ekanini anglatadi. Trumpning TikTokda 16 million 700 kuzatuvchisi bor. Taylor Swift esa 33,5 milliondan ortiq kuzatuvchiga ega bo'lib, Trumpdan 2 baravar ko'p auditoriya to'plagan. Trumpning TikTok sahifasida asosan avval kabinetdan turib turli davlat siyosati, tashabbuslar va qarorlar haqida murojaat qilgan qisqa videolar joylashtiriladi. Trump NATO sammitida TikTokdan AQShning muvaffaqiyatlari va kommunizm qanchalik yomon ekani haqida gapirish uchun foydalanishini aytgan. Xitoyda quvvati 1 gigavat bo'lgan dunyodagi eng yirik Hami gibrid quyosh elektr stansiyasidan tijoriy maqsadlarda foydalanish boshlandi. Gobi sahrosida qurilgan ushbu elektr stansiyasi 900 megavat quvvatga ega fotoelektrik quyosh panellari va 100 megavatlik konsentratsiyalangan quyosh energetikasi qurilmasini o'zida birlashtiradi. Hami Dubaydagi 950 megavat quvvatga ega Nur Energy One majmuasini ortda qoldirib, dunyodagi eng yirik gibrid quyosh elektr stansiyasiga aylangan.